juda ko'pchilik so'rayapti <laughs> aka palonya chirib qolmaydimi kesib jo'natilyapti degan savollarga bugun javob berib o'tamiz assalomu alaykum palonya o'zbekiston youtube kanali obunachilari bugun 6 noyabr hafta kuniga yakshanba mana shu palonyalarni kesib qo'ygan holatida bularni xudo xolasi yarmi sotilgan Toshkent akalarimizga qolgani sotiladi asosan o'sha bizga 7-8 metrli yo'g'on yo'g'on ko'chatlar kerak deganlarga mana shu ko'chatlarimiz to'qson foizi o'ta yirik chiroyli holatda bo'lgan xo'p paonya nima uchun chirib qolmaydi mana biz jo'natganimizda e, kamida o'ttiz santimetr qilib kesib beramiz yigirma besh o'ttiz bo'ladi e, buni oralig'ida har bitta ko'rib turgan mana shu oralig'ingizda yopiq joyi bo'ladi bekor kış bo'ladi ertaga qishda yomg'ir bo'ladi qor bo'ladi lekin buni ichiga o'tmaydi sababi bushuni yopiq joyidan o'tmaydi ertaga bahor kelishi bilan buni tagidan yana bitta e, kesib yuboriladi udan chiqargan bachkisi ertaga chiroyli stvol bo'ladi shohlab e, ketib al manzaraga o'xshab qolmaydi buni tarbiyalasa bo'ladi shuning uchun kesilgan holatda jo'natamiz xohlovchilarga o'sha işte, tikka holatida ham jo'natishimiz mumkin e, bu endi o'zingizni xohishingizga qarab keyin yana paloniyaga endi kirib kelayotgan qiziqayotgan yoki ommaviy ravishda ko'paytirmoqchi bo'lgan akalarimiz ukalarimizga qalamchi olmoqchi bo'lganlarga yaxshi taklif agar siz paloniyani o'sha katta yo'g'on baquvvat ko'chatlarni olib buni tayidan tomirini o'zingiz qazib oladigan bo'lsangiz siz donasiga sotib olganingizdan ko'ra arzonroqqa tushadi va ko'chat yonigizda <laughs> qoladi bitta plyus ko'chat masalan mana shu ko'chatimiz o'rtacha yo'q <laughs> deganda yigirmata yigirma beshta qalamcha beradi yigirmata qalamcha berganda ham bu sizga ho'p o'ttiz ming so'mdan sotiladi bunaqa yo'g'onlikdagi o'ttiz ming so'm bo'lsa sizga bir yarim ming so'mdan qalamcha to'g'ri keladi va plyus ko'chat bunga ikki dona kichkina tomir qo'yib qo'ysangiz ham kamida besh metr yetti metr o'sadi ko'chatingiz yonga qoladi bu ko'chatni kamida o'ttiz ming mm yigirma besh ming o tomirini olib turib ertaga ko'chatidan ham foydalanishingiz mumkin shuning uchun yana bir hozirdan paloniyalarga zakaz olinyapti xudo xohlasa bu kesib qo'yishdan maqsad o'sha tayindagi tomirlar qishda o'sha rivojlanib asosiysi tepa kuchiga emas tomirga berish uchun kesib qo'yganmiz shamoldan ham pana barglar bu yil juda kech to'kilyapti mana 6 noyabr barga hali turibdi yomg'ir ko'p yoqqanligi sababli shamolda bular ko'pi qishayib qolyapti bir tomonga shuning uchun qiyshayganli sababli e, ularni shu 1 metr 1.5 yarim metrlik qilib kesib qo'yganmiz mana shu yerda xudo xohlasa 5000 ta FT m 1 ko'chatimiz bor mana ko'rib turganlaring ft hozir bu tomonga qarab yuramiz yonma yon qilib em bir ko'chatini ham ekkanmiz ko'chatlar lekin zo'r hammasi xil ko'chatlar mana bu tomoni uji em bir m bir nihollari boshlangan ko'rib turganlaring manahum bir mana em birlar kimga m bir ko'chati zarur bo'ladigan bo'lsa ham telefon qilaverasizlar to'qson besh nol bir polto yetti nol yetti bor kuzda ekishni yana bitta yaxshi tomoni kuzda ekilgan ko'chatlar erta bahorgacha ikki oy uch oy davomida yerga o'rnashib oladi ertaga o'sha daraxtlar uyg'onishn boshlaganda o'sha sizni dalangizda sizni yeringizda uyg'onishni boshlaydi bahorda olingan ko'chatlar endi amal kelib o'sha tanaga suv yugurib qolgan paytda qayta ko'chirib ekiladi shuning uchun e, yanada e, nisbatan yana bir narsa ertaga 7 noyabr kuni buxoro qashqadaryo surxondaryo viloyatlariga ko'chat chiqaramiz kimda kim 30 o'ttizta qirqta ko'chat bo'lsa ham zakaz qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa jo'natamiz ulgurib qolinglar vana shu telegram whatsapp nomerlarga xabarlashinglar bugungi videoni paloniyani shu ikkinchi pitomnikimizda qildik juda ko'p video qilganmiz bu joyda anchadan beri ko'rganlar bilishadi mana shu ikki qator birinchi ikki qatori qoldi qolganlarini tekis qilib aralab tashladik